Sabzi va boshqalar O'rta Yer dengizi markazi. 11% madaniy o'simliklarning yarmi. Dag'dag'agi, Beta, Abissiya, Efiopiya markazi, Arxan, banan, kofe daraxti va boshqalar. Sizlar qaysi maktabdansizlar, bolalar? 16-maktabda. Bizni maktabimiz sizlarga yoqyaptimi? Nimalari bilan yoqyapti? Matematika, ingliz tili. Markazi. Sizga matematika, ingliz tili yoqdi. Sizgachi? Tamaki madani. O'ylab turib. Aha, sizlarchi? Ingliz tiliga qiziqasiz. Sizlarchi? Matematika, ingliz. Demak, imtihon topshirishga tayyorgarlik ko'rishlaring kerak. Bu yil topshirasizlarda, mana shu maktabda kutib qolamiz. Kelishdika? Bo'lmasam, xush kelibsizlar. Rahmat, ustoz. Xo'p, xayr. Shu jumladan bug'doy.